Assalomu alaykum. Men ismim Gulchehra, yoshim 25 da. Kasalim pochkamdan edi. Bu yoqqa kelganimda pochkam og'rirdi. Pilinefrit edi. Pilinefrit COVID bo'lganimdan keyin glomerulonefritga aylandi. Glomerulonefrit bu qonda toksinlar ko'payib ketib, mochevina kreatinini oshishi. Shuning hisobiga men dializga tushib qoldim. Dializ bu qoningizni filtratsiyasi, qoningizni venizdan olib, aylantirib apparatda yana обратно sizni veniz ichiga quyishadi. Bu jarayon juda ham og'riqli, juda ham masalaga qanaqa tushuntirib bera olmayman, chunki ham vaqtim ketardi, ham u gemodializ olganda sog'lig'im ketardi. Davleniya tushib ketishi bor edi, ko'ngil aynishi, holsizlik yurakni o'ynatardi. Bu prosedura bilan men 8 oydan beri shug'ullanib kelayotgan edim. Haftada 2 marta borardim. 4 soat vaqtim ketardi. Agar men gemodializga bormasam, qonimda toksin ko'payib ketib, toksin ko'paygani hisobiga menda o'lim ko'rsatkichi bo'lishi mumkin edi. Doktorlar menga shunaqa diagnoz qo'ygan edi. Lekin men bir kuni buvimnikiga borganimda, buvim dugonalari menga Beverone degan kompaniya haqida ma'lumot berdilar, keyin tavsiya qildilar. Keldim kompaniyaga. Lekin ishonmadim, to'g'risini aytaman, ishonganim yo'q, lekin o'zim uchun harakat qilib mahsulotni oldim, ichishni boshladim. 5-chi kunga borib, men nafas olishim yaxshilandi. Gemodializga bormaganimda nafas olishim juda ham og'irlashib, umumiy holsizlik, o'pkamga suv to'lganda pnevmoniyaga o'xshagan yo'tallar tutardi. Juda ham kuchli bosh og'rig'i, ishtahasizlik, ko'ngil aynishi bo'lardi. Lekin men bu mahsulot aktivni karaloy kalsiyni kuniga bitta don ichdim. 5-chi kunga borib menda bu alomatlar hech qaysi qolmadi. O'zi 10-chi kun, 12-chi kunga borib haftada bir marta dializga boradigan bo'ldim. Lekin men bu mo'jizaviy mahsulotga ishonmagandim. Endi men hozir muntazam bir oy davomida ichishni davom ettiryapman. Bir oy bo'ldi ichganimga. Endi menda shunaqa ochishniya borki, men bu kasaldan tuzalishga umidim bor. Doktorlar umid yo'q degan edi. Hech qanaqa operatsiya kerak bo'lmaydi. Yuraging ko'tarmaydi. Organizmi slabi deganiga operatsiyalar men bo'lgan edi. Lekin men mana shu kompaniyaga kelib, sog'lig'imni tiklaganim uchun, gemodializ vaqtim cho'zilgani uchun men qattiq shukr qilaman. Hali mahsulot ichganimga bir oy bo'ldi endigina. Hali yana davom ettiraman. Shu mahsulotni olib kirib, bizga yordam berorgan, menga to'g'ri tavsiya bergan insonlarga hamma-hammaligi o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Mayliki bu mahsulotdan 100% natija oldim va inshaalloh mahsulotdan natija olib tuzalib ketib, bu kasallik ko'rmaganday bo'lib ketdim. Hammalarga rahmat. Bu prosedura bilan doktorlar 5-6 yil umri qoldi. Boshqa umri qolmadi deyishgan edi. Keyin hech nima yoqmay qoldi. Hozir men bu mahsulotni ichganimdan keyin ancha yaxshilandim. Yashashga bo'lgan ishtiyoqim oshdi. Dializga borsam, ikki organizmimdagi hamma kasalliklarim chiqib ketyapti. Sizga kattakon rahmat. Mahsulotni olib kelib, men sog'lig'imni tiklaganingiz uchun men hozir просто o'zimni emotsiyalarimni yashirolmayman, chunki hayotga bo'lgan quvonchim, hayotga bo'lgan ishtiyoqim juda ham qaytdi. Mindan rahmat, Alloh sizdan rozi bo'lsin.